Davlatimiz rahbarining joriy yil ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vaziri o'rinbosari general-mayor Abdullayev tomonidan joylardagi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'lim va bo'linmalariga tashrif buyuruvchilarga xizmat ko'rsatish sifatini oshirish, qulayliklar yaratish, sun'iy navbatlarga barham berish hamda korrupsion holatlardan yiroq bo'lgan ochiq va shaffof xizmat ko'rsatish joylarini tashkil etish borasida topshiriqlar berilgan edi. Surxondaryoda ushbu topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida barcha ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida fuqarolar bilan xalqchil ishlash tizimini yo'lga qo'yib, to'siqlar olib tashlandi. Bu yerda elektron navbat, bank xizmatlari va ma'muriy amaliyot bo'limlari xodimlari xizmatlarini tashkil etildi. Biz tomonimizdan ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatidan mamnun va rozi bo'lishlari bizning bugungi shiorimiz. Shu tartibda xizmat olib bormoqdamiz. Shaharga shahardan borib qarzdorlik olib kelardik. Keyin bankka borib, bu yoqqa shahardan to'lab kelardik. Ko'p vaqtimiz ketardi, bir kun vaqtimiz ketardi. Hozir hammasi yaxshi. Bu yerda odam ko'p, kim bilan gaplashdi bilmardik. Hozir aylaklarni olib kelgan, bemalol qulayligi juda yaxshi. Qarzdorlik qog'oz shuni olamiz, bank chuydan to'laymiz, arizachilarim shu yerda nomerni olib ketyapmiz. Endi bu yerga tashrif buyuruvchilarga tez va sifatli xizmat ko'rsatiladi. Fuqarolar esa xodimlar bilan hech qanday qiyinchiliklarsiz to'g'ridan-to'g'ri muloqotga kirishadilar. Yaratilayotgan barcha sharoit va imkoniyatlardan unumli foydalaning. Biz esa siz aziz vatandoshlarimiz uchun xizmatdamiz.